Yomon kuchuklar. Onamla qo'shdik. A, uchalang. Mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. A, tamom, sen darsing qil. Xo'p. Ona, mani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib kel deyapman. Osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Bu. E, Ana uni ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Bol. Mana bu terdi. Man so deb termadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor. Bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. E, bu katta. Ey, gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Hozir uradi, ura qara. Aytma-chi. Men senlarga darsingda qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Nima aytganim yo'q. Onajon, siz 8-mart bilan tabriklaymiz. Voy bacham, aynan sendan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkindan shkafga chiqma desam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nima sindi? Qizil choynikcha. Kaltak qo'rlar! Ey, hammang kirlaringni olib kelaring. Ona, urushmaysiz, men oq ko'ylagim yoqasi dog' bo'lgan bu. Hech narsa qilmaydi. Hozir aprel poroshoga yuvaman, top-toza bo'ladi. Kir, dog' hammasi ketadi. Ko'ylagingdan shift keladi. Toza, arzon, sifatli. Ma, ehtiyot qilib dorganlaring. Manikiga tegirma. Tegir. Ha, parazitlar onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagan kim. E, uzr xola. E, qanaqa xola, tanimadingmi? To'qqiza, Aziza, sinfdoshing. 9 a? Umpalalay-lalay-lalay, umpalalay-lalay. Zir, zir. Nima qilyapsan? Noto'g'ri qilyapsan. To'g'ri qilyapman-ku. San xato qilding, Zilola, bu Aziza zo'r o'ynadi. Ha, ha, ha. Yo, yo, tanimadim. Yo, yo, yo. Ey! Opa sergiliga. Ey, Nargiza! Ha, Nargiza opa sergiliga. E, qanaqa Nargiza opa? To'qqiza, xat orqamdan yozardingmi? Ha? Ha? Esla? Menga boshqa sevaman deb xat yozma. Jonimga tegib ketding. Yozurma, menga yoqmaysan. To'xtamas, senga popi pop kukuruzdan beraman. Ikki xil ta'mlisi bor. Jo'xorli, keyin smetana piyozlik senga yoqadi. Kerak emas, popkamda bor o'zimda ham. E, Sen maktabdagi eng chiroyli qizsan-da. Bilaman. Ha, bo'lmas, sergili ketmay kon bo'lib, bo'l ketaver, ket ketavering, ket. Bo'l ket. Ey, ey, sindosh. O ishi popi pop. Zo'r ekan ko'p. E, nima narsa bilan yo'q? Sinfdosh qizlarni ko'rgandim. E, qo'y. Ha, ber bitta. Xola, yordam beraymi o'tkazishga? Chorboz, man Dilnozaman, tanimadingmi? 9 ay emas, ha? O'sha to'qqiza. To'xta, sinfdosh! Labi g'uncha.